160 mingga 3 sotixlik "Заходи, живи" таунхаусimiz sotuvga chiqyapti. Hozir birgalikda video обзор qilib chiqamiz. Marhamat. Прихожая dan o'ng tarafimizda bizning dam olish zonasi. Bu yerda TV zona, мягкий mebel установка qilingan va chap tarafimizda esa bizning кухня miz barcha mebel texnikalar bilan ta'minlangan, remonti yangi, zamonaviy. Ikkinchi qavatimizda uchta xona hamda bitta общий санузел mavjud. Birinchi xonamiz bu birinchi bolalar yotoqxonasi, barcha mebellar bilan ta'minlangan. Ushbu xonadonimizning barcha oynalari панорамный. Bu yerda esa bizning ikkinchi bolalar yotoqxonasi. Bu yerda barcha mebellar bilan ta'minlangan. Kattalar uchun alohida yotoqxona, bu yerda barcha sharoitlar qilingan va hamda alohida санузел ham mavjud. Ko'rib turganingizdek, ushbu kvartiramiz yangi, zamonaviy uslubda remont qilingan. Bu yerda esa bizning общий санузел imiz. Uchinchi qavat bu dam olish zonasi. Bu yerda milliy uslubda remont qilingan hamda o'zini terrasasi ham mavjud. Ushbu taunhausimiz Do'stlik mahallasida joylashgan bo'lib, хай-тек uslubda remont qilingan, 3 etajdan iborat bo'lib, to'rtta xonasi mavjud, tepada va dam olish zonasi bor. Narxida keladigan bo'lsak, 160 ming AQSh dollariga baholanmoqda, yana ham savdosi mavjud. Batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun pastdagi raqamlarga murojaat qiling.